Assalomu alaykum Faz Yo'ldosh oldi sotdi uz kanali obunachilari. Mana bugun penoblogimiz quyilyapti. Mana yigitlar bo'kirtib qo'yapti. 2025-yil 4 may sanasi kunida penobloklarimiz quyilyapti. Уже ishni to'xtatdi. Mana penobloklarimiz juda ham chiroyli, juda ham sifatli chiqyapti. Kanalda yangi bo'lsalaringiz obuna tugmachasini bosingizlar. Mana bu g'ishtlarimiz qurigan tayyor. Peregorodka bo'ladi. Peregorodka qurigan tayyor. Razmerlari 12, balandligi 12, eni 30, uzunasi 60. Narxi 10 ming so'm. Mana bugungi quyilganlari bu. Moy turibdi. Juda ham mahkam, juda ham qattiq. Mana bular quriganlari. Kanalda yangi bo'lsalaringiz obuna tugmachasini bosingizlar. Bu tomonga olyapmiz tumbalarni. Ana tumbalarda ham bu yoqda latoklarimiz bor. Latoklarimizni razmerlari, mana latoklarimiz bor. Latoklarimizni razmeri 30 ga 20 60. Mana bu g'ishtlarimiz 30 20 60, narxlari 14 ming so'm. Joyida yuklab beramiz. Juda ham qurigan bir 4 mingta qurigan g'ishtimiz bor. Juda ham ko'p. Bu g'ishtimiz neda 6 ta g'ishtimiz 16 ming so'mlik g'isht. Bunga sement har biriga 2 kilodan sement qo'shilgan. Bularimiz 14 ming so'mliklarimizga 1 kilodan sement qo'shilgan. Bularga 2 kilodan sement qo'shilgan. Zakaz qilsa quyib beramiz. Juda ham qattiq, juda ham. Вообще qo'l botmaydi. 16. Ha. Judayam qattiq.